iPhone 17 kamerasi bilan bemalol raqobat qila oladigan yagona telefon Xiaomi 15T. Mashhur Leica kompaniyasi bilan ishlangan 50 megapikselli kamera hatto kechasi ham tiniq suratga oladi. Videoni esa 4K 60 fps formatida yozadi. 5,5 mAh batareya kun bo'yi yetadi. 67 vattli tezkor quvvatlagichi telefonni 50 daqiqada to'liq quvvatlaydi. Ekrani 6.83 dyumli AMOLED, 120 Hz, kino va o'yinlar rang-barang va silliq ko'rinadi. Dimensity 8400 Ultra protsessor va 12 gigabaytli operativ xotira telefonni tez va muammosiz ishlashini ta'minlaydi. Xotirasi 256 ga 512 gigabayt bo'lgani uchun xotirasi to'lib qolishidan xavotir olmaysiz. IP68 himoyasi suv va changdan, Gorilla Glass 7i esa ekranni himoya qiladi. Xiaomi 15T ni openshop.uz orqali 24 oyga bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin yoki quyidagi raqamlar bilan bog'laning.